Kuni kecha Jarqo'rg'on tumani Oftobqo'rg'on mahallasida zamonaviy barcha sharoitlarga ega bo'lgan 48-sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti o'z faoliyatini boshladi. Ta'lim tashkilotining ochilish marosimida tuman hokimligi, tuman maktabgacha ta'lim bo'limi mas'ullari, mahalla faollari hamda keng jamoatchilik vakillari ishtirok etishdi. Tadbirni tuman hokimi Bahodir Uroqov kirish so'zi bilan ochib berib, barchani yangi maktabgacha ta'lim tashkiloti ishga tushgani munosabati bilan qutlar ekan, tarbiyaning negizi bo'lgan maktabgacha ta'lim tashkilotlarini zamon talablari darajasida yuqori saviyada tashkil etish, zarur anjomlar, malakali kadrlar bilan ta'minlash yetuk, barkamol kelajak avlodni tarbiyalashda muhim omil ekanligini ta'kidlab o'tdi. Yangi qurilgan maktabgacha ta'lim tashkilotida guruh va sanitariya gigiyena xonalari, tibbiyot xonasi, musiqa zali, alohida oshxona, umumiy ovqatlanish zali, o'yin maydonchalari, yozgi ayvonchalar barpo etilgan. Jarqo'rg'on tumanidagi 48-chi maktabgacha ta'lim tashkiloti juda zamonaviy jihozlar bilan jihozlanib, sharoitlari keng ko'lamda berilgan. Tumanimizda 44 ta maktabgacha ta'lim tashkiloti mavjud edi shu paytgacha. 45-chi maktabgacha ta'lim tashkiloti bo'lib faoliyatini boshlagan bo'lsa, sharoitlari juda ham zamonaviy. Isitish tizimlarimiz ham talab darajasida, bolajonlarimiz uchun hamma kerakli sharoitlar yaratilgan. Tumanimizdagi davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarida to'garaklarimiz qo'yilgan, ingliz tili, rus tili, sport to'garaklari, gimnastika to'garaklari ham faoliyat yuritib kelmoqda. Maktabgacha yoshdagi bolalarning jismoniy, aqliy, kognitiv va shaxsiy rivojlanishi uchun barcha sharoitlar mavjud bo'lgan ushbu tashkilotga 120 nafar bolalar qabul qilinib, belgilangan davlat talablari va dastur asosida malakali mutaxassislar tomonidan ta'lim-tarbiya beriladi. Mana bizda necha yildan beri mana shu bog'cha mahallamizda bog'cha yo'q edi. Mana hokim bovamiz manaki Jarqo'rg'on tumani bo'yicha birinchi zamonaviy bog'cha va sharoitlar bo'yicha birinchi o'rinli bog'cha mana shu bog'cha endi. Men oliy ma'lumotliman, Xudoga shukr. Mana shu oliy ma'lumotli bo'lib o'qishni tugatib keldim va ish bilan ta'minlandim. Kelajakda bolalarga yaxshi ta'lim tarbiya berib, vatanga foydasi tegadigan farzandlar bo'lib, yetuk insonlar qilib tarbiyalashga harakat qilamiz va bor kuch g'ayratimda, bilimimda mana shu bolajonlarga sarflayman. Ta'kidlash joizki, investitsiya dasturi asosida ushbu tashkilotga 3 milliard 682 million so'm mablag' ajratildi. Zilol Ostona Termiz mas'uliyat cheklangan jamiyati tomonidan qurib, foydalanishga topshirildi. Jarqo'rg'on tumani Oftobqo'rg'on mahallasidagi 48-sonli bog'chani qurilish ishlarini zamonaviy va tezkorlikda olib borishga harakat qildik. Bu yerda 90 ta usta ishchilarimiz bilan 2 smenada ish olib bordik. Qurilish obyektini 140 kun muddati bilan tenderda yutib olgan edik. Mana bugun 130 kun muddatda biz qurib bitkazishga ulgurdik. Jarqo'rg'on tumanidan 25 kilometr uzoqlikda joylashgan mazkur maktabgacha ta'lim tashkilotining tashkil etilishi jarqo'rg'onliklar quvonchiga sabab bo'ldi. Mahallamizda ko'p o'rinli bolalar bog'chasi ochildi. Shu fursatdan biz jamiyatga, hokimiyatimizga, hokimlarga, prezidentlarimizga rahmat aytamiz. Mana bugun bolalarimiz, ayollar ko'proq xursand, bolalarimiz bog'chaga kelishlari bilan hammamiz xursand. Oldin bolalar bog'chaga borishga qiynalardi, uzoqqa qatnardi. Nevaralarimiz mana ta'lim olishlariga hamma sharoitlar yaxshi. Kelajakda nasib qilsa nevaralarimiz katta-katta ishlarda ishlaydigan, vatan uchun xizmat qiladigan yetuk kadrlar bo'lib yetishini so'raymiz. Ma'lumot uchun, hozirgi vaqtda Jarqo'rg'on tumanida 3-7 yoshli bolalar soni 20510 nafarni tashkil etadi. Ular uchun 44 ta davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti, 3 ta davlat xususiy sherikchiligi, nodavlat maktabgacha ta'lim tashkiloti, 1 ta xususiy nodavlat, qolaversa 197 ta oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim muassasalari faoliyat olib bormoqda. 13536 nafar bolajonlar maktabgacha ta'lim muassasalariga jalb qilingan bo'lib, qamrov darajasi 66% ga yetgan.